Barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Zahir Masharipov. Sizlarni ushbu kanalimizda ko'rib turganimdan juda xursandman. Demak, bugun biz sizlar bilan Как живой filmini ko'rib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, eslatib o'taman, agar siz keyingi video bundanda qiziqarliroq film haqida bo'lishini xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Layklar soni atiga 1000 taga yetsa, keyingi video bundanda qiziqarliroq film haqida bo'ladi. Filmlarni tez va sifatli formatda ko'rish uchun kommentariyadagi Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Demak, biz boshladik. Sofi eridan divan olib kelishini so'raydi. Jeyms uni yordamchisi bilan kvartiraga olib boradi. Yosh er-xotin o'pishishni boshlashadi. Ayni shu paytda telefon qo'ng'irog'i ularni to'xtatadi. Jeyms qo'ng'iroqqa javob beradi va Sofining bundan norozi ekanligini ko'radi. Ammo Jeymsning yuzidan ko'rinib turadiki, unga fojiali xabar berilgan. Biroz vaqt o'tgach, ular ulkan qasrga kelishadi. Sofining aytishicha, u bu yerda o'zini noqulay his qilmoqda. Jeyms bu endi ularning yangi uyi ekanini aytadi va u bunga ko'nikishi kerak. Jeyms otasidan nafaqat uyni, balki uning kompaniyasini ham meros qilib oldi. U ishga kelish uchun erta turadi. Sofi oshxonaga tushib, unga nonushta qilayotganlarni ko'radi. Xizmatkorlar juda ko'p edi. Uning so'zlariga ko'ra, u ovqat yeyishni istamaydi va xonasiga kiradi. Uy bekasi Roza Sofining xonasiga keladi va u bunday hayotga ko'nikishi kerakligini aytadi. Jeymsdan farqli o'laroq Sofi boshqacha sharoitlarda o'sgan va unga ko'nikish qiyin. U uy bekasiga shunchaki dam olishini aytadi. Bu vaqt Jeyms otasining o'rnida o'tirib, yordamchisi bilan keyingi biznes rejalarini muhokama qilardi. Uyda Roza yana Sofining oldiga keladi va xonadagi narsalarni tartibga solish uchun yordam bermoqchiligini aytadi. Sofi bunday g'amxo'rlikdan noqulay ahvolga tushadi. U Roza bolaligida kim bo'lishini xohlaganini so'raydi. Haqiqatdan ham uy bekasi bo'lishmi? Shunda ko'z yoshlari bilan Roza bunday ish bilan shug'ullanganidan xursand ekanligini aytadi. Kechqurun Jeyms uyga kelib, barcha xizmatchilar qayerdaligini so'raydi. Sofi hammani ishdan bo'shatganini aytadi. U bu yangilikdan hayratda. Sofining aytishicha, ular faqat yosh er-xotinlarni chalg'itadilar va Roza bir necha yildan beri oilasini ko'rmagan ekan va Sofi ularga erkinlik berishga qaror qildi va 2 yillik maoshlarini to'ladi. Jeymsning aytishicha, bu uy juda katta va ikkita odam uyni boshqara olmaydi. Sofi uni tinchlantiradi, chunki bu uy endi faqat ularning ixtiyorida. Shundan keyin ular bir-birlarini jinsiy ehtiyojlarini qondirishadi. Ertasi kuni ertalab yig'ilish paytida qo'ng'iroq bo'ladi. Jeymsning yordamchisi bu muhim qo'ng'iroq ekan deydi. Jeyms telefonni ko'taradi va Sofi unga bu yerda aqldan ozganini va shoshilinch ravishda uning yordamiga muhtojligini aytadi. Jeyms ishda ekanligini va kela olmasligini aytib, lekin kechqurun hamma narsani qilishga va'da beradi. Kechqurun Jeyms o't oradigan mashinasini ishga tushirishga harakat qiladi, lekin undan hech narsa chiqmaydi. Sofi yangi lavozimni boshqarish va bir vaqtning o'zida uy ishlarini bajarish qanchalik qiyinligini ko'radi. Ertasi kuni Sofi Jeymsni yana ishdan uyga chaqiradi va nima uchun bu uyga ko'chib o'tganliklari va bunga arziydimi yoki yo'qmi degan savollar bilan uni yana bezovta qiladi. Keyinchalik Jeyms kompaniya menejerlaridan biri bilan gaplashadi va Sofi undan hamma narsani tashlab, avvalgi hayotiga qaytishini xohlayotganidan shikoyat qiladi. Hamkasbi otasi taqdim etgan yangi loyiha haqida gapiradi. Bu albatta sirli loyiha bo'lib, bu haqida hali hech kim hech narsa bilmas ekan. Jeyms va Sofi ulkan binoga kelishadi. U yerda Sofi bu g'oyaga shubha bilan qaraydi. Jeyms kelajak allaqachon kelganiga va uni tezda qabul qilish kerakligiga ishontiradi. Ular ko'rgazma zaliga kirishadi. Xuddi odamlarga o'xshab ko'rinadigan yangi robotlarni ko'rib, eslarini yo'qotib qo'yay deyishadi. Julianning so'zlariga ko'ra, otasi butun hayotini ushbu rivojlanishga bag'ishlagan va dunyoda hech kim bunday odamga o'xshaydigan robot yarata olmagan. U uy ishlari uchun robot tanlashni taklif qiladi. Ammo Sofi bundan xijolat tortadi. Uning so'zlariga ko'ra, barcha modellar mukammal ko'rinadi va u uyda o'zidan ko'ra chiroyli qiz bo'lishini xohlamaydi. Jeymsning aytishicha, bular odam emas, faqat bir arzimagan narsa, lekin Sofi robotlarni xuddi odamlardek qabul qiladi. Jeymsning aytishicha, bu shunchaki narsa, odam emas. Ammo Sofi erkak qiyofasiga ega robotni olishni talab qilmoqda. Keyin Julian Genri ismli androidni ko'rsatadi. U unga tiz cho'kib, Jeymsning poyabzalining tagini yalab qo'yadi. Bu ishi bilan u odam emas, haqiqiy robot ekanini tasdiqlaydi. Sofi bundan tushkunlikka tushadi. Alohida xonaga Genri uchun dok stansiya o'rnatiladi. Julianning aytishicha, u ularning shaxsiy maslahatchisi. Har qanday muammo bo'lsa, unga qo'ng'iroq qiling va u hamma narsani hal qiladi. Ertasi kuni ertalab Sofi oshxonaga kirib, Genri Jeyms uchun nonushta tayyorlayotganini ko'radi. Shunda Genri Sofidan u nimani xohlashini so'raydi, lekin Sofi nonushta qilishdan bosh tortadi. U Jeymsga uni odam sifatida ko'rishini va o'zi uchun nonushta qilishni afzal ko'rishini aytadi. Jeyms uni kir yuvish mashinasi bilan taqqoslaydi va Genriga o'z ishini bajarishiga ruxsat berishini taklif qiladi. A Sofining so'zlariga ko'ra, uni odamdan ajratib bo'lmaydi. Oshxonaga tushib, u nonushta va Genridan: "Sofi, bilaman, siz uchun nonushta tayyorlashlarini xohlamaysiz, lekin men Jeyms uchun qahva qaynatdim va sizga ham qoldirdim", degan xabar oladi. Qizga albatta Genrining bu ishi yoqadi va nonushta qiladi. Keyinchalik Sofi yalang'och holda dushdan chiqib keladi va Genrini xonasida ko'rganidan qo'rqadi. U unga xonadan chiqib ketishini aytadi. Sofi Jeymsga qo'ng'iroq qilib, Genri unga qarab turganga o'xshaganini aytib beradi. Ammo Jeymsning aytishicha, buni Sofi noto'g'ri tushungan. Genri robot va qizning tanasiga tikilib qaramaydi. U undan uyiga kelishini so'raydi, lekin u ishlashi kerakligini aytadi va Genrini dok stansiyaga yuborishni maslahat beradi. Jeyms kechqurun uyga keladi va Genrini u bilan tennis o'ynashga chaqirmoqchi. Sofining aytishicha, siz ko'rsatmalarga ko'ra zaryadlashni to'xtata olmaysiz. Ammo Jeyms turib oladi va o'yindan oldin Genri undan o'yinning qiyinligini tanlashini so'raydi. Robot egasining zo'riqishini sezadi va unga qanday yordam berishi mumkinligini so'raydi. O'yin uni biroz bo'shashtirishini aytadi. Ertasi kuni ertalab Sofi o'yin qanday o'tganiga qiziqadi. Shunda Jeyms "Hammasi zo'r", deb qo'shimchasiga "Har zamonda robot bilan gaplashib turish yaxshi, u bilan suhbatlashganingni hech kim bilmaydi", deb aytadi. Sofi Genriga divanni qanday qoplash kerakligini o'rgatmoqda. Shunda Genri qizdan bu divan uning uchun qadrlimi yoki yo'qmi, shuni so'raydi. Va Sofi "Ha, juda qadrli", deydi. Ular tushlar mavzusi va tush ko'rish qanday ekanligi haqida suhbatlashadilar. Sofi robotlar orzu qiladimi, deb so'raydi. Genri ularda bunday dastur yo'qligini aytadi. Biroz vaqt o'tgach, mashaqqatli mehnatdan so'ng Sofi Genridan "Dam olishni xohlaysizmi?" deb so'raydi. Qiz Genriga kitob beradi. Uning so'zlariga ko'ra, kuniga bir bob o'qing. Shunda ular muhokama qiladigan narsaga ega bo'ladilar. Ertasi kuni ertalab Sofi va Genri kitobni muhokama qilishadi. Uning so'zlariga ko'ra, birinchi shaxs hikoyasi o'quvchini xarakter bilan birligini his qiladi. Sofi birlikni his qiladimi, deb so'raydi. Genri aytadi, agar u buyursa, u his qiladi. Keyinchalik Jeyms va Sofi plyajdagi stullarda dam olishadi. Genri ularga sharbat olib keladi. Sofi kitobdagi his-tuyg'ular haqida o'z fikrini so'raydi. Genri insonning his-tuyg'ulari, ehtiros va sevgi haqida juda qiziqarli fikrni aytadi. Jeyms muloqotga qo'shiladi. Suhbat davomida, agar kerak bo'lsa, Genri ehtirosga taqlid qilishi mumkinligi aniqlanadi. Kechasi Sofi g'alati tovush eshitadi. U xonadan chiqib, Genrini chaqiradi, ammo hech kim javob bermaydi. Qiz ochiq eshikni ko'radi. Tashqariga chiqqach, u maysazorda yotgan yalang'och Genrini topdi. Sofi uni chaqiradi va u uyg'onadi. Genri qayerdaligini va u yerga qanday borganini so'raydi. Sofi tush ko'rgan ko'rmaganligi haqida ham so'rab o'tadi. Genrining so'zlariga ko'ra, odam ekanligini orzu qilgan. U uning qo'lidan ushlab uyga olib boradi. Jeyms shov-shuvga kelib, Genriga dok stansiyaga borishga yordam beradi. Ertasi kuni ertalab Julian bu shunchaki muvaffaqiyatsizlik ekanligini aytdi va aytadi, u o'z egalarini rozi qilishga harakat qiladi va unda ko'rishni istagan his-tuyg'ularni tasvirlashga harakat qilmoqda, deydi. Va unga shunchaki oddiy robot kabi munosabatda bo'lish kerak. Shunda bunday ishlar sodir bo'lmaydi, deb maslahat beradi. Kechqurun Jeyms romantik muhit yaratdi, shamlar yoqdi, ammo Sofining aytishicha, uning kayfiyati yo'q ekan. Ertasi kuni kechqurun Genri Sofiga baxtni his qila boshlaganini aytadi. Sevgi va boshqa ko'plab his-tuyg'ular. Sofi nima uchun bu his-tuyg'ularga ega ekanligini so'raydi. Genri u shunday dasturlashtirilganligini aytadi. Keyinchalik Sofi massaj divanida yotadi va Genri unga massaj qiladi. Keyin u orqasini o'pishni boshlaydi. Sofi o'giriladi va ular o'pishishni boshlashadi. Jeymsning ovozi eshitiladi. Sofining ismini talaffuz qilishi bilan qiz ko'zlarini ochadi. Ma'lum bo'lishicha, bu Faqat tush ekan. Jeyms qizdan qanday tush ko'rganini so'raydi. Qiz nimani ko'rganini aytishdan uyalib, "O'zim ham eslay olmayapman", deydi. Jeyms bu uyga ko'chib o'tganidan afsusda ekanligini tan oldi, chunki ular uzoqlasha boshladilar. Sofining aytishicha, bu uning qafasdan chiqishiga yordam beradi va yana shunga o'xshagan gaplar aytadi. Shunda Jeyms hayron qolib, "Bunday gaplarni qayerdan olding?" deb so'raydi. Sofi "Menga Genri o'rgatdi", deydi. Achchig'i kelgan Jeyms xotinini rashk qila boshlaydi. Jeyms ishga ketgach, Sofi jozibali ichki kiyimda xonaning eshigini ochib, karavotga yotadi va Genri kirib keladi degan umidda o'zining jinsiy ehtiyojlarini qondirib, nola qila boshlaydi. Biroz vaqt o'tib, Sofi eshik ortidagi shovqinni eshitadi, tashqariga chiqadi va Genri zinapoyadan tushayotganini ko'radi. Qiz undan "Meni poylab turganmiding?" deb so'raydi. Shunda Genri "Agar ha desam, sizni qoniqtiradimi javobim?" deydi. Bu gap Sofiga yoqib tushdi shekilli, u sekin jilmayib, qiz uchun nonushta tayyorlashini buyuradi. Keyinroq u bilan Genri hovuz bo'yida o'tirishadi. Sofi Genridan so'raydi, nega u tabassum qiladi. Shunda Genri aytadiki, uning tabassumiga javoban u ham tabassum qiladi. Julianning ofisida Jeyms shunday deydi: U xotinini tobora Genridan rashk qilib borayapti. Yana u Julianga aytadiki, Genri ham xuddi uning xotiniga oshiqdek go'yo. Shuning uchun ham Jeyms "Genrini qayta ta'mirlash kerak yoki boshqasiga almashtirib beringlar", deydi. Ammo Julian Genri ta'mirga muhtoj emasligini va uni almashtirgandan foyda ham yo'qligini aytadi. Buning sababi esa Genri uy egalari unda nimani ko'rishni xohlasalar, shu narsaga aylanishga harakat qilaverishini tushuntiradi. Ya'ni agar Genri uning xotiniga yaqinlashayotgan bo'lsa, demak, bu narsani Genridan-da ko'proq uning xotini xohlayotganini aytib, birinchi navbatda xotini bilan gaplashib olishlarini maslahat beradi. Jeyms Genridan nimaga Sofiga bunchalik e'tiborli bo'lib qolganini so'raydi. Shunda robot bu e'tiborni undan Sofi xohlayotganini aytib, uning xohishlarini bajarish Genrining asosiy ishi ekanini aytadi. Noz qarashma qilishni to'xtatishni aytadi. Genri esa ikkala egasining roziligini talab qiladi. Keyin Jeyms kitob o'qishni to'xtatishni buyuradi va uni dok stansiyaga yuboradi. Ertasi kuni ertalab Genri Sofiga Jeyms o'qishni to'xtatishni buyurganini va bu buyruqni undan tasdiqlashni so'rashini aytadi. Sofi uyiga qaytishi bilan Genri unga massaj qila boshlaydi. Bir payt Genri qizni aylantirib, u bilan o'pishishni boshlaydi. U ko'zlarini ochadi va Jeyms singari "Men seni sevaman" deb pichirlaganini ko'radi. U qo'rqib ketadi va nima uchun bunday qilganini so'radi. Genri aytadi, chunki u buni xohlaydi. Sofi unga ketishini buyuradi. Jeyms uyiga qaytib, Sofining chekayotganini ko'radi. U nima bo'layotganini so'raydi. Sofi aytishicha, Genri undan bo'sa oldi. Jeyms unga "Bularning barchasiga o'zing sababchisan, o'zing shu narsalarni xohlaganing uchun u shunday qilyapti", deb qizni ayblab haqorat qiladi. Ertasi kuni ertalab Sofi Jeymsdan Julian kelguniga qadar qolishini so'raydi, lekin u ishini tark eta olmaydi. U xonadagi narsalarini yig'adi va Genrini ko'rib qo'rqib ketadi. Genri hayajon bilan "Mendan qutulishni xohlaysizmi?" deb so'raydi. Qiz javob bermasidan Genri o'zi nimalar bo'lyapti, men ham og'riq sezadigan, tuyg'ular his qila oladigan odam bo'lishni juda xohlayman, deydi. Shunda Sofi unga Jeyms bilan gaplashib ko'rishni maslahat beradi. Chunki hozir Jeyms qattiq jahl qilyapti, "Meni o'pganing uchun", deydi. Biroz o'tib hamma yoq alg'ov-dalg'ov bo'lib ketadi. Jeyms va Sofi ofisga borishadi, janjallashishadi va oxir oqibat ular avvalgi sevgilarini qaytarishga urinib ko'rish qaroriga kelishadi. Chunki ular hali ham bir-birlarini juda qattiq sevishardi. Ayni paytda Julianning ofisida politsiya tintuv o'tkazmoqda. Ofitser androidlarga ular aslida tirik odam ekanliklarini aytadi. Jeyms va Sofi u yerga kelib, barcha robotlar aslida haqiqiy odamlar ekanligini bilib olishadi. Ular va politsiyachilar uylariga kelib, hududni qidirishadi. Julian ikki zobitni o'ldiradi. U er-xotinga Genrini 3 yoshida topganini aytadi. Uning tanasining har bir joyida ko'karishlar bor edi, deydi. U unga yangi hayot berganini va bu er-xotinlar hamma narsani barbod etishganini aytib, qurolni o'qlab ularni o'ldirmoqchi bo'ladi. Lekin Genri unga hujum qiladi va qurol bilan uni urib o'ldiradi. Shundan so'ng maysazor o'rtasida tiz cho'kib o'tirgan Genri o'ziga ham pichoq sanchadi. Buni ko'rgan Jeyms va Sofi u tomon yugurishadi. Shunda Genri o'zini odamligini hamisha his qilganini aytib, ulardan halovatlarini buzgani uchun kechirim so'raydi va shu joyning o'zida vafot etadi. Jeyms va Sofi uni hamisha yaxshi ko'rishlarini aytishadi. Oradan vaqtlar o'tib, Jeyms va Sofi farzandli bo'lishadi va uning ismini Genri qo'yishadi. Shu nuqtada film o'z nihoyasiga yetadi. Hurmatli obunachilar, kanal rivoji uchun videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lsangiz, juda xursand bo'lardik. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.